Oder? Nach deinem Hand. Und aber mit der Wohnung heißen sie. Sag, Ochille, sag, Ochille. Ah, Mulla. Lass jetzt wieder mal. Harkinan abro tapalmas Adamini bulmasa Kırgen işi pes Bulanlar ondan köngüller turmasa Harkinan abro tapalmas Kırgen işi pes Bulanlar ondan köngüller tığılmasa Dostları davrası da Gel tatmasa yıldırın Ne kirek bunday Hayat ötse ömürden kalmasa Kızları devresi de Yaptık mı sana yıldırım Ne gerek bunday Hayat ötse umurla on kalmasa İki kubret ayeti verir. Rahmat, rahmat. Şimdi... Sonra... 1989 yılı... Dekabr oyida qo'shchilar konkursi bo'lyapti deb e'lonlar ketyapti-yu oxirgi kuni men Toshkentga qatnashganim bordim. Borsam hozir mana san'at institutini rektori
Baxtiyor aka Sayfullayev u olim odam bo'lar. Komsomol komitetining birinchi sekretari Olimjon Muhiddinov ikkalasi o'tirgan ekan, shunaqa konkursga qatnashgani keldim desam, "Ey ukajon" dedi, "yaxshisiz-u" dedi, "sizga mumkin emas" dedi qatnash. "Nimaga mumkin emas" desam, "siz endi Qirg'izistonlisiz. Bu" dedi, "O'zbekiston miqyosidagi konkurs." Deb endi ular menga to'liq gapni gapiryapti, to'g'ri tushuntiryapti. Endi menga alam qilyaptiki, men aytdim, "Yil Qirg'izistonda mana qirg'izdir. Chaqirmasa, qo'shmasa konkursga. O'zbekistonda o'zbeklar qo'shmasa." U qanaqa nima degan gap desam, "Endi to'g'ri sizning gapingizni to'g'ri noto'g'ri demaymiz-u, lekin ani territorialimiz degan narsa bor. Bu O'zbekiston miqyosidagi bo'lgandan keyin faqat O'zbekistonda yashayotganlar qatnashadi" deyishdi. Men nima deyapman-da, hali bir xafa bo'lganmi, nima qo'rqyapsizlarmi deyapman qo'g'ar ekan. Keyin hali Olimjon aka menga qarab, "Ho-ho" dedi, "sen shunaqa zo'rmisan" dedi. Bo'ldi, men endi nima deyman? Endi aytaman dedim. Desam, "Bo'pti" dedi, "Zayabiyani yoz" dedim, "ko'ramiz nimaga qodir ekansan" dedi. Shundan keyin men o'rin to'g'risida o'ylayman aka. To'g'ri. Menga o'rin beradi deb kim o'ylaydi? Birinchidan Qirg'izistonlik bo'lsam, ikkinchidan ular bilan tortishib tursam, olim odamlar bilan bir olmoqda. Men aytdim, "Kelmaydi" dedim, "menga o'rin bermasa ham" dedim, "ashulani aytib ketaveray" dedim, "xalq bahoni beraversin" dedim. Qarayki, boyagi duoda gap ko'p deb gapirdik qor aka. Mana shu O'shdan Toshkentga borguncha, masalan, Buloboshida bo'ldim, Andijonda bo'ldim, Oltiariqda bo'ldim, Yangiqo'rg'onda bo'ldim, Qo'qonda bo'ldim. Keyin Toshkentga ketdim. Kim bilan ko'rishsam, kim bilan o'tirsam, o'rtoqlar bir duo qilinglar, men konkursga ketyapman deb duoda olib ketaverdi. Keyin qayinki ana shu duolarni eldi, xalqni siradi nazarlaring bilan birinchi, ikkinchi, uchinchi o'rin bor edi. Oliy mukofotni darigi ham yo'q edi. Keyin haligi joyda juriyda bir ovozdan "mana shu yigitga beramiz, birta" deganda haligi konkursni haqida Siyarhamidovich. Konkursni tashkil qilganlar, bu O'zbekiston miqyosidagi konkurs bo'lsa, hali O'zbekistonda eng zo'r hofizlari turganda qanday beraveramiz bunga desa, Abduhoshim akadan aytibdiki, "biz ertaga yerda xalqni ko'ziga qanaqa qilib qaraymiz" degan ekan. Farruh aka aytibdi, "bu yigitga" debdi, "birni ham bermaymiz, shunday bir mukofot bor, butun dunyo tan oladigan Gran Pri" deb qo'yadi, o'z nomi bilan oliy mukofot, oliy mukofot, ana shuni beramiz deb keyin ana shu mukofotni berishdi. Bu endi ana shu aytganimdek sira sira bilan bo'lgan narsa. Mani baxtimga tish bo'laydi bor aka, hali 500ga rozi bo'lasen aka. Yot uyda yar yar bo'ldi, voy alam jon jonana, yor izkiga yor bo'ldi, voy alam jon jonana, yor yo'qim yetmasmi, vidolashib ketmasmi, yor yo'qim yetmasmi, vidolashib ketmasmi, yangilar
شیار بوده یالم جان جانم یانگر شیار بوده و یالم جان جانم Vay alemler
kiyganim qoldi. Bevafoni buzgan shartidan bardim kuyga solganim qoldi. Bevafoni buzgan shartidan bardim kuyga solganim qoldi. Voy alamjon, jon alam. Voy alamjon, jon alam.